Лобовой dagi mana shunday siniqlarni jamaydi ekan. Ular shularni apparati ekanda, shuratini raqamimizni o'tgan marta aytmabmanda, aytib bersangiz. Raqam 884 56 94 94. Manzil Davlati Zafarda, mana ko'rib turibsizlar, ikkinchi. Удар tiygan, кругом ga bunday jarilgan. Bu yerdan bitta stop qilamiz, bu yerdan bitta stop qilamiz, ichiga polimer quyamiz. Ko'rmaslik uchun, ha? Ha. Не только лобовой jamaydi, boshqa narsalar ham bor. Mana ichkariga kiramiz. Bunaqdan boshlaydigan bo'lsak, mana ko'rib turibsizlar, mashinga hamma narsa bor ekanda, bunday aytganda. Bir jugurtib ko'rsatamiz. Ko'rgan ko'rib qoladi, ko'rmagan mana запчасть lar, если что, ходовой ga ham bor ekanda mana. Apparatlarni quritib chiqadi ekanda. Shuhrat aka, demak, bu уже не видно bo'lib qolibdi почти. Ha, bu qanday salgina микроцарапина ko'rinib turibdi. Ham главное, bir qarashda ko'rinmasa Yo'q, bu bo'ldi-da bunday bilinmaydi, aytganda. ha. Bu bilinmaydi. Bu yoqdan qarasang ham bilaman, mana bulardan xudo saqlasin, shunday bo'lib Ba'zan turibdi. shuni ham qilamiz.